Mendan so'raganlar uchun mramons bo'lmagan koja qanaqa bo'ladi? Mana bu qizchamizda mramons koja emas. Hamma narsasi joyida, faqat tirnoqlarida ozgina o'zgarish bor. Bu ham unaqa yomon hisoblanmaydi. Mana yon tarafdan qaraganda bilinadi. Juanim mani, keling bitta qo'llaringizni ko'raylik. Ko'krak qafaslarida deformatsiyasi unaqa kuchli emas, lekin qo'rg'alari chiqib qolish holati bor. Peshanalari chiqmagan bu asal qizimizni. Hozir bular shikoyat bilan kelishdi, что bolada isitma. Isitma necha kundan beri bo'lyapti oysan? 5 kundan beri isitma 38 gacha ko'tarilyapti. Bolada o'pka bronxlari top-toza, tomonlarida qizarish bor. Ko'pchilik holati bunaqa baland isitma oldinlari tomog'ida yiringlash yoki og'riq bo'lsa bo'lardi. U bronxitlar ko'pincha unaqa kuchli tarzda isitma bermasdi. Lekin hozirga kelib mana virusli gripplarda shunaqa baland isitma bor.